Xabaringiz bor, xonanda Farrux Raimov yaqin kunlarda Shavkat Mirziyoyevga murojaat yo'llagan edi va murojaat jarayonida xonanda pulsiz qolganligi hamda oilasi buzilganligini aytib o'tgan. Bunga javoban Farrux Raimovning turmush o'rtog'i Dilso'z o'z Instagramiga post joyladi. Erim bilan bizni oilaviy kelishmovchiligimiz pulga bog'liq bo'lmagan holda sal ertaroq boshlangan. Erim Davutra degan qo'shig'iga tayyorlagan klipi behayo bizni ma'naviyatimizga muqaddas oila munosabatlarimizga, diniy qadriyatlarimizga zid bo'lganligi uchun men shu klipni chiqarishga qarshi chiqqanman. Mana shu klip chiqsa bizni munosabatimiz yomonlashishi, hatto meni yo'qotib ham qo'yishini aytganman. Chunki men san'atkor bo'lganim bilan oilada ayolman. Oilasiga befarq bo'lmagan har qanday ayol turmush o'rtog'ini o'zbek oilasiga mos kelmaydigan bunday behayo kliplarni qabul qila olmaydi. Ammo shuncha qarshiligimga qaramasdan erim shu klipni chiqarib yubordi. Natijada bu klip tanqidga uchradi. Ayrim odamlar go'yoki men erimni ishi yurishmaganligi uchun ajrashish istagini bildirayotganligim haqidagi gaplarni umuman asossiz va menga nisbatan bo'xton deb bilaman. Bir oilaning ichki holatini bilmasdan turib noto'g'ri fikr bildirayotgan ayrim insonlar, hattoki dinimizda ayol kishi erini boqishga, erini ta'minotini ko'tarishga majbur emasligini yaxshi biladilar deb o'ylayman. Men muqaddas deb sanalgan oilaning ichki masalasini ommaga yoritib berish tarafdori emasman. Ammo mena shanimga bildirilayotgan fikrlar hammasi bo'xton. Bu yozganlarimni esa o'z nomimni himoya qilishga qaratilgan tushuntirishim deb qabul qilishingizni istar edim. Biz oilada 4 ta farzandni to'liq ta'minoti, ro'zg'orni tebratish, ro'zg'or uchun ketadigan xarajatlarni qoplash, uy uchun olingan bank krediti qarzlarini to'lab borish, kommunal to'lovlarni to'lash hamda kerak paytda erni mablag' bilan ta'minlash to'liq ayol zimmasida bo'lib kelgan va bundan hech qachon nolimaganman. Biroq bugungi kunga kelib meni aybsiz aybdor bo'lganimni katta sabablaridan biri 4 ta farzandim katta bo'layotgani uchun erimga ortiqcha pul berishni to'xtatganimdadir. Ajrashganlik masalasiga kelsak, bizni qonunimizda ajrashish masalasi faqat sud orqali hal qilinadi. Lekin biz shu kunga qadar murojaat qilmaganmiz. Shunchaki boshqa oilalar kabi bizni oilamizda ham o'zaro kelishmovchilik jarayoni bo'lib o'tganligini ma'lum qilaman. Oxirgi yakunlovchi so'zim bu bo'xtonlarga qarshi birinchi va oxirgi tushuntirishim, oilam masalasida boshqa kommentariya bermayman. Chunki nohaqlikka nohaqlik bilan javob berish ayol bo'lsam-da meni ishim emas. Erim yoki boshqalar meni haqimda bundan keyin nima yozishlari va qanday fikr bildirishlaridan qat'i nazar, shu erim deb bilgan inson men uchun aziz bo'lgan 4 ta farzandim notasi bo'lgan uchun ayol bo'lsam-da men endi bu mavzuga qaytishni o'zimga xush ko'rmayman. Har bir oilada bunday tushunmovchiliklar bo'lib turishi tabiiy, ammo bunday kelishmovchiliklarni xalq muhokamasiga olib chiqib, turli bo'xtonlarni tarqatish oila egasini ham va oila bekasining ham ishi emas deb hisoblayman, deydi xonanda Dilso'z. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Mana bir uxlab turaman deganimcha, Dilso'zga intasiga har xil gaplarni yozib, meni yomonlamoqchi bo'lganmi? Gapiga qaraganda go'yoki o'sha klip sabab bo'lgan, ham marajatlarni ko'tarib, kommunalni to'lovgacha to'lab men yurishtirishimga pul berilganman deganday qildi. Bo'lmasa men 15 yil deb laylagan yurgan ekanman-da, to'g'rimi? Unaqa gaplaring qilma, kim kallangni zaharlayapti, kim nima deyapti? O'zingni aqlingni yig'ib ol, Allohdan qo'rq. Ertaga javob berishingni o'yla. Men farzandlarimni onasini yomonlab, seni yomonlab bu chiqqanim yo'q. Men video murojaat yo'lladim. Nabaro shu oilamizni saqlab qolaylik, yo'qotgan narsalarimizga erishaylik, sani oldingda yuzim yorug' bo'lsin degan maqsadda bu video murojaat yo'llaganman. Mayli, hammaga Xudo insof bersin. Kim qanaqa tushunsa o'zi biladi, lekin men kommentariyalarda o'qiyapman. San'atkor dugonalaring kommentariya qoldiribdi. Men o'qib ko'rdim telefondan. Umidaxon, men sizni juda ham hurmat qilaman, kommentariya yozibsiz. Farruxga insof bersin deb. Rahmat menga shunaqa insof tilaganingiz uchun. Siz o'zingizda turmush o'rtog'ingizga insof tilang, o'zingizga insof tilang, baxt tilang, baxtli saodatli bo'ling, birovni hayotiga aralashmang. Keyin yana kim bor edi? Oybek Nigoradagi Nigora erkak deyishgan noloyiq debsiz. Siz ham bilan yashab ko'rganingiz yo'q. Keyin sizlarda o'zi kim Oybek, kim Nigoraligini men farqlolmayman. Agar
siz erkek bilan yashaganingizda erkagingiz sizni mana shunaqa kommentariy yozishga yo'l qo'ymagan bo'lardi. Agar biz o'sha dursiz bilan ajrashib ketsak, значит, birinchi siz dushmansiz, xursand bo'lasiz shu narsadan. Agar do'st bo'lganingizda bu gapni yozmagan bo'lardingiz. Men ochiq haqiqatni yuzga aytib qo'yaman, menga xafa bo'lmang. Ziyoda yozibdi, Ziyodani hurmat qilaman. Yaxshi kommentariylar ha do'st sifatida yozibdi. Keyin az yurtdoshlar, kommentariy yozadiganlar, yomon kommentariy yozadiganlar, sizlardan iltimos, meni to'g'ri tushuninglar. Sizlar bitta telefoningizni yo'qotib qo'ysanglar, o'sha yomon yozadiganlar, 3 kun uxlamaysizlar telefoningizni yo'qotib qo'ysanglar. Ama 85 ming dollarga tushdim. Shuning uchun prezidentimizga murojaat qildim, yo'qotgan narsamni o'sha vasiyat qilishga yordam bersinlar. Bir kelajagim qaytadan quray, oilamni yonida yuzim yorug' bo'lsin degan maqsadda bu video murojaatni yo'llaganman. Men farzandlarim onasini yomonlab chiqib, intriga qilganim yo'q bu yerda hech qanaqa. Men addushi yuragimdagi gaplarni gapirib chiqqanman. Dil so'zni yomonlamaganman. Dil so'z kallani ishlatish kerak. Birovlarning gapiga quloq solmaslik kerak. Sen, men hammasini hal qilamiz. Qolganlar oilaga aralashmanglar iltimos. Va yana bitta narsani aytaman, esimdan chiqibdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunaqa deganda, kimki birovni oilasiga kirib, birovni oilasini buzadigan bo'lsa, u bizlardan emas degan. Birovni oilasiga aralashmanglar. Men intervyu berdim, intervyuni ko'ringlar. O'shandan o'zingizga xulosa chiqarasizlar.